Assalamu alaykum, hurmatli YouTube görüşçüler, жылқы сүйүүчүлөр. Достор, biz бүгүнкү чыгарылышты ноокаттан ошол Кара Турпак айыл аймагынан баштайт экенбиз. Кара Турпактан алдыбызда турган ушул Тору Кашка аттын сиздерге бир толук маалыматын жеткирели. Эгерде ат жаккан болсо, алдыдагы телефон номерлери байланышка чыгып, соодалашып көрөсүздөр. Бүгүнкү чыгарышта бир келишкен ат чыгат экен. Мойнуларда bir gelişken uzun soğuk hayatını sizlerge bir толук маалыматын жеткирели. At тууралуу ушул Давран ака bir жакшы маалыматты берсе, sizlerge жеткирсек. Баштайлы анда. Давран ака, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Денсаулык иштер жакшы ака? Жакшы. Тынчсызбы? Тынч. Да, дамды алтасызбы ака? Кудай шүкүр, өзүң тынчсызбы? Денсаулык. Тайлар келди абарасыйдан. Келиапты, кудайга шүкүр, чекесең. Аттын bir күчтүүсү чыгат экен ака. Өзүңүз таптаган, өзүңүз баккан ат окшойт. Ya Rusya'dan kelgan. Rusya'dan geldi. Yolg'on gapirib hech taka bo'lmadik. Bundan buyoq ham hech taka bo'lmaymiz. Eğer rost gapirib. Boshini aytingchi. 43 yil yolg'on gapirib hech taka bo'lmaydi. Bu safar rost gapirib chiqaraylik. Sabab baribir rostlik yaxshi-da, barakasi deyiladi. 43 yıl жалган сүйлөп жүрдүңүз. 43 yil yolg'on gapirib hech taka bo'lmas. Endi ketar paytda bundan buyoq rost gapiraylik. İşler saçmadыбы? Hech narsa oshmadi. Yo'q. Bir jilolab qo'y. Toru Kashka. Erke Toru deb nom berdi endi. Erke Toru. Erke Toru deb. Erke Toru deb nom berdi endi. Aka bu ortada shunday boshni ko'tarib turadi. Endi buni Alloh biladi, endi shunaqa niyat. Niyat. Girgan emasmi? Rost gapirsa barakasini beradi. Nima ish bo'lsa shuni qilsa kerak. To'g'ri gapirsa. Attın yaş turалы aytın aka. Atın yaşı 5 yaşar. 5 yaşar. 5 yaşar. Onga burçu. Canım. Buraları tüzük. Attın basışları bir özgür çeken. Boyu kaçasa Davran aka? Boyu hem de 1.60 üstü. 60 doğru aylık. 1.60. Plus devresi ha şunda. Plus minus. Nara kaydap turksun ha. Arkasını öyle tüz bastırıcı. Attın soruları da tegizine dostlar, gördünüzler mi? At çındığı da gelişken atken. Bıyılgı жылга minip şul ulaka bir bara turgan. Aka parodası kандай болушу мүмкүн? Өзгөчө го негизи. Parodasını men ko'ra. Men shuni rısak deyapti. Ruski rısak. Toza qonta. Toza qondular ha. Qo'y ver, men shuncha olib qoldi. Bu jang o'rganchi bir 6-7 marta minildi. Shundan keyin yochilyapti Saydullo. Boldu, to'lab turibdi, boldu. O'ta jengil at ekan, bu attichi paygalarga da chava turgan ha. Haligi 5-5 uloqlarda bulitga chopsa dagı qotib tursa kerak ha. Janglar. O'zi dagı bunday bosh tuzilishlari haligi arabskiy yilqilar o'xshab turadi da. Boshni ayting aka. Gelishtirib. Endi bir beg'ora yengil qo'yaylik. Satish kerak. Bir yayrasın, ham olgan odamga baraka topsin. 3,5 ming dollar. 3500 dollar. Ha. Aytilgan boshdan kim bo'lavi? Ha, xudo xolasa kelishamiz. Maşallah. Mana. Kelishamiz. 3500 dollar. Kim bo'ladi ekan aytilgan boshdan? Sodalashib, bog'lashib ko'rasizlar. Davron aka. Sodаңызды берсин, ушунча атты сатып жүрөсүз. Ушул атты дагы бир сураган адамга бир жакшы кылып бериң ага. Берем. Dollarga beradigan aloqalar bor, shuning uchun sotyapti. Bo'lmasa o'ynab kulib beradigan ot men qora. Ha. Kulib yuradigan ot. Sizni qarayimcha, kamerani qarayman. Qaysi birini qarayman? Kamerani qara. Eshtur. Ulos. Beg'ora kech-kecha bitta odamni kayfini qiladi. Krasotasi bor, chiroyligi bor, hamma yo'g'i bor. Xudo xolasa buni qarasa men qora. Yaxshi qarab, u yog'i topiga keltirib olsa, marralarni qiladi xudo xolasa. Xudo xolasa. Odam xursand qiladi-da. Bo'ldi. Mana shunday ekan. Ko'rdingizlarmi? Otdin pir ekanda o'zi dag'chi. Hech bir boshni yerga solmaydi ekan aka. Toru Kashka. Erke Toru. Erke Toru. Erke Toru deb nom berdi. Davron aka, Davron. Erkalat olib yurishgan ekan-da, shuncha. Oyog'ida bir yaxshi so'zlarni ayting ham. Endi vatanimiz, elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin. Men qora hamisha yaxshi. Yem sizni toshni qarab turaman, ha. Hamisha yaxshilik kunlarda birga bo'laylik. Bizning tilak shu.
Xudo olsa ularlar boshlansa, Qachon keladi Rossiyadan taylardağı? Rossiyadan Xudo xolasa keladi. 2015 kunishda keladi. O'tganda 35da olib keldik, 10 yil oldin tugadi. Tugadi. Olgan hamma xursand. Men o'tiyamman, qimmatlatar ekanmi dedim uni. Qozog'istonda o'tiyamman, qimmatlatar ekan bir olmasmikin dedim. Kelib 3 kundan keyin toylar o'g'lanib ketdi. Bari bir-biridan chiroyli qo'yib. Haligi kelganda tushirganda ko'rdi, tursang jig'ila turgan bo'lib kelayotgan o'zi. Ha, endi yo'lda o'zi bilasan, Qiynaladi ekan. Savdoingiz bersin Davron aka. Mayli, rahmat. Yaxshi. Saydlo, seni bir joyini yaxshi ko'raman-da Saydlo. Ha. Menga qaragin. Ular qaradim. Bir yetim ish desak eshitib tur. Ha. Yolg'on suylashma keyin men eldoldi yotib qolaman deysan, ey. Ha. Endi eshitib tur. 1.65 da ham 62 60 deb chiqarasan, shuning uchun seni nimalaring ham ko'p. Haligi muxlislaring men mandaqcha o'zbekcha suylashib paytda sen talabdorlaring ko'p. Sen to'g'ri suylaysan, 2 sm 3 sm shart olib tashlaysan. 62 bo'lsa 60 deysan. 67 bo'lsa 65 deysan. Shuning uchun menga qara. Yaxshi-da. Ha, yaxshi. Bolam tur bu yoqqa. Savdoingizni bersin ham Davron aka. Mayli. Qanchaga chiqdingiz aka? Ya 43 ga chiqdik. 43 ga. 43 yillikni biqi akamiz bir marra solib, hamma xursand. Hamma xursand. Do'stim biqi ham xursand. Yaxshi. Davron aka, savdoingizni bersin. Bo'ldi, rahmat. 7 minut bo'ldi aka bu jag'icha. Bo'ldi. 43 yil 7 minut yolg'on aytib bersizlar-ku. Yo'q, yolg'on aytganim yo'q. Bu safar yolg'on qo'shganim yo'q. Qo'shmadingizmi? 43 yil yolg'on gapirashdiki bo'ladi dedik-ku. Men qara, bu otni nasib qilgan odam olsa oladi, olmasa yo'q endi. Xudo xolasa men qara. Ottasini ko'r, otni ko'zi ko'r, otni qomatini ko'r, men qara. Ha. Bitta o'g'liga, chamandoz o'g'liga bersa, men qara o'ynab kulib yurib, xursand bo'lib yuradi-da. Xudo xolasa. Savdoingizni bersin Davron aka. Voy rahmat. Oyog'inda bir duo qiling ham. Amin, elimiz yurtimiz tinch bo'lsin. Saydlo sen ham umring uzoq bo'lsin, rizqing ulug' bo'lsin. Ilohim yolg'on gaplarga azallik guvoh bo'lmasdan hammamiz aytib keldik. Allohu akbar. Rahmat, kam bo'lma. Savdoingizni bersin.